muhlislarimizdan ularning haqqiga duolar qilish so'rashyapti. Shu bilan birga ular ustoz haqiqiy do'st qanday bo'lish kerakligi haqida ham savollar berishdi. Shular haqida to'xtalib o'tsangiz. Avvalo, musofir joylarda bola chaqamda boqaman, tirikchilik qilaman deb bola chaqasini mehridan, uydagilarning mehridan uzoqda yurgan jumla vatandoshlarimizni Parvardigorning o'zi hifzi himoyasida asrasin deymiz. Qayerda bo'lsa ham aziz boshlari omon bo'lsin. Va qiynalib, farzandlarining mehriga zor bo'lib topayotgan daromadlari o'zlariga buyursin, yuqsin deymiz. Eson-omon farzandlari davrasiga, oilasiga salomat qaytsinlar deb duo qilib qolamiz. Musofirlikning o'zini alohida bir ilmi bor. Inshaalloh biron bir suhbatlarda bu haqda to'xtalib o'tamiz. Qaysi shaharga borish mumkin? Musulmon odam qayerlarga borishi mumkin emas. Faqihlarimiz tomonidan bu masalalar birodarlar bayon qilib berilgan. Hatto ishlash uchun bo'lsa ham. Endi ular bir ajoyib savol beribdilar. Alloh ulardan rozi bo'lgan bo'lsin. Sababi har bir inson do'stga muhtoj bo'ladi. Biz ijtimoiyatga xos qilib yaratilganmiz birodarlar. Ya'ni yolg'izlikka chiday olmaymiz. Biz darrov do'st topishga, sherik topishga, ulfat topishga, ham fikr topishga, suhbatdosh topishga harakat qilamiz. Bizi fitratimizda bor bu narsa. Maktabga bordingiz, o'rta maktabda do'stingiz bo'ladi. Oliygohlarda o'qiganingizda o'zingiz gapingizga gapi qovushadigan do'st topib olasiz. Ishxonangizda ham o'zingiz kelishadigan odamlar bor, kelisha olmaydigan odamlaringiz bo'ladi. Demak, o'sha kelishadigan odamlar bilan sizning fikringiz, o'yingiz ko'p tomonlama bir-biriga muvofiq keladi, shuning uchun do'st tutinadi. Do'stlik dinimizda ham muhtaram o'rinda hisoblanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarni do'st qilganlar. Ansor va muhojirlarni. Do'stlar, birodarlar qiyomat kuni shafoat qiladi. Shu qadar do'stlikning chegarasini belgilanki, do'st deganda qanday? Qayergacha do'st bo'lamiz? Do'st deganda chegara qiyomat kuni bir-biringizni shafoat qiladigan bo'ling. Ana shu do'stlikning chegarasi. Endi do'st qanday bo'ladi degan savolga to'rt qator javob bor. Arab tilida shuni o'qib tarjima qilib beraman inshaalloh. Har kim o'zining xulosasini oladi. Do'st as-sohib man iza ra'a minka khayran fa nasharahu. Do'st senda yaxshilikni ko'rsa, sening yaxshiligingni ko'rsa, uni hammaga tarqatadi, yoyadi. Meni do'stimni ko'ringlar, mana bunday yaxshiligi bor deydi. Va iza arafa anka ayban satarahu. Sendan ayb ko'rsa, aybni bekitadi. Do'st aybini, do'stining aybini albatta bekitadi. Va iza ruziqta ni'ma lam yahsudka. Agar senga bir ne'mat yetsa, haqiqiy do'st senga hasad qilmaydi. Va iza nazalat bika musiba lam yatrukka. Agar senga bir musibat, sinov kelsa, seni tark qilmaydi. Qochib ketmaydi. Insonni boshiga balo kelganda unutmangki birodarlar, sizga sinov kelganda, ana shu sizga kelgan sinov Alloh subhanahu va taolo butun borliqni yaratishdan 50 ming yil avval sizga yetadigan sinovni taqdirda bitib qo'ygan bo'ladi. Xotirjam bo'ling. 50 ming yil avval Alloh taolo taqdirda sizga keladigan balolarni yozib qo'ygan taqdiringizda. Insonga balo nima uchun beriladi? Insonga balo darajasini oshirish uchun beradi. Bu yerda do'stlarning sifatini zikr qildik. Do'st sizdan yaxshilik ko'rsa, yoyadi, hammaga tarqatadi. Ayb ko'rsa, yashiradi. Sizga ne'mat yetsa, sizga hasad qilmaydi. Sizga sinov, imtihon yetsa, sizni tark qilmaydi. Haqiqiy do'st mana shunday bo'ladi. Ya Rasululloh, ya Habiballoh. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabiyallah, Muhammad.